Last night, all I think about is you. Don't stop, baby, you come on. Bilan assalomu alaykum, Marlon Shahriy do'konimizdan 11.05 yangi kelgan variantidan sotildi. Bog'ishamolga, Andijonga hozir bilan to'liq olib boramiz. Shu yerda yana обзор qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rsalaring. Egasiga qo'liga topshiramiz. Shu yerda minib tekshirib ko'rsatib beramiz. Frezalari va 230 pullardan bo'ldi, akada. Videoni oxirigacha ko'rsalaring. Qolgan ma'lumotlarga ko'rsatgan. Andijonga olib keldik, traktorimizni yukladik klientlarimizga. Andijonda xonoboddan aka? Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepadan ekan akalarimiz. Andijon центр ga kelib olib kelib berdik. O'zimizni mashinadan mashinaga yukladik, akalar. Demak, uchun texnikada kerak bo'lsa, bemalol yozaverasizlar. 11.05 mini traktorimiz balon kengayib turadigandan. Frezalar 1.30lik variant, akalar, ikkita qo'shimcha dinamlari bor. Bemalol 92 bilan 851 68 84 nomerga bog'lanasizlar. Andijon Bog'ishamoldan yuklandi, akalar. Daha keyin Qo'rg'ontepaga ketyapti. Jonlaring sog' bo'lsin, bemalol telefon qilaverasizlar, akalar.